Assalomu alaykum, bolalar, yaxshimisizlar? Bo'layotgan ishlaringlar. Mana MX o'ynayapmiz. Shu bolaga чё-то sekin o'ynab bersam, chiqib turib, nagi qo'pol o'ynab o'ynabdi. Qo'pol o'ynab, keyin ketma-ketiga uchta qilib urganman. Deb tomosha qilsanglar ko'rasizlar. Keyin laykni bosib, bolalar, iltimos. 50 ta 50 ta obuna bo'lsa, bo'ldi. 100 yillik biladi qilib, zo'r qilib beraman sizlarga. Keyin o'z Telegram kanalida tashlab qo'yaman kommentga. O'tgan safar ham tashlayman degan, tashlash esimdan chiqib qoldi. Bu safar esimdan chiqmasa tashlab qo'yaman. Telegram kanal tashlab qo'ygandan keyin kirib, obunani bosasizlar. Akkaunt o'ynaymiz, bir kun akkaunt, bir kun garant akkaunt o'ynaymiz. Yutganga kiradigan akkaunt beramiz.